Butun dunyo bir tomchi suvda aks etgani kabi, bir odamning taqdiri ham butun bir davrni o'z ichiga olishi mumkin. Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyoziy. U bir vaqtning o'zida fojiaviy va ziddiyatlarga boy davrda yashagan zamonlar teng qo'ridi. U 20-asrning bo'ronli ibtidosini, to'ntarish va inqilobni ko'rdi. Tub o'zgarishlarning guvohi va qatnashchisi bo'ldi. Uning taqdiri orqali yangi dunyo barpo etish ishtiyoqi jo'sh urdi. Uning yuragida urush chuqur iz qoldirib o'tdi. Orzular, g'alabalar, ishonch va umidsizlik bo'lib o'tdi. Ammo hamisha uning tabiatida astoydil ishlash, ilm olish va o'z bilimlarini boshqalarga ulashish istagi namoyon bo'ldi. Bu uning bosh fazilati edi. U dunyoning rang-barangligini angladi, yuksalishga erishdi, adolatsizlikni boshdan kechirdi. U ayol muhabbati va sadoqatiga musharraf bo'ldi. Bolalari va nabiralari hayotga kelganidan quvonch hissini tuydi. Qanchalar qiyinchiliklarga boy va mashaqqatli bo'lmasin, hayotni sevar edi. Darhaqiqat, uning taqdiri butun boshli davrni qamrab oldi. Это было в конце 50-х годов. Ушанда өткен асырның 50-нче еллары ахыры иде. Кышлақтагы хаулымды ер чоп эткәндем. Айванда радиоприемник илнеп турарды. Шпайт академик Қары Ниязинин нуткыны берип калышты. Бу бахт неме өзү деген мавзуда сөз йөрттү ва өз нуткыны бахт бу чын дилден бажарылган михнаттыр деген кыскача тарих белән якынлады. Har bir xalqning tarixida uning madaniyati, ilm-fani, ijtimoiy ongi holatini oldindan belgilovchi faoliyati turli yo'nalishlarga ixtisoslashgan shaxslar mavjud. O'zbek xalqida esa bu Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyoziydir. U fidoi inson, o'rtamiyona inson bo'lish qobiliyati unga xos emas. O'qimishli, har tomonlama bilimli, o'z hayotining har bir lahzasini O'zbekistonda madaniyat, ilm-fan, ta'limni qayta tiklash uchun sarflagan insondir. Toshkent. Toshkent shahri men uchun Sovet Ittifoqi respublikalarining atoqli o'zbek olimi, ma'rifatparvar, faylasuf, tarixchi Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyoziyning nomi bilan tanilgan yagona poytaxtidir. Bir 1987 yilda Sirdaryo yoqasidagi Xo'jandning eski shahar qismida Kosib Niyoz oilasida o'g'il farzand dunyoga keldi. Unga Toshmuhammad deb ism qo'ydilar. Niyoz she'rlar yozar, musulmonlarning diniy kitoblarini yod bilardi. Shu sabab uning ismiga sharafli qori qo'shimchasi qo'shilgan. Bu esa Qur'oni Karimni mukammal biluvchi ma'nosini anglatadi. Qori Niyoz o'g'lining savodli inson bo'lib yetishini orzu qilardi, shu sabab uni eski maktabga yubordi. U yerda kichik Toshmuhammad Qur'onning ko'plab suralarini mufassal yod oldi. Kaltak hatto ayiqni ham savodli qiladi deyishardi o'sha paytlarda hazil-huzul bilan.
Qori Niyozning ishlari u qadar yurishavermadi. Muhtojlik uni Xo'jayevni tashlab chiqib, ish qidirishga majbur qildi. 1909-yilning kuzida o'g'li Tosh Muhammad bilan birga ular shimol tomon, o'sha davrlardagi zamonaviy Skobelev, keyinroq Farg'ona deb nomlangan shaharga yo'l olishdi. Oila tarqalib ketgandek edi. Tosh Muhammad va uning otasi Skobelevda yashab ishladi. Mohir so'zana do'zlar, buvisi va onasi esa Xo'jayevda qolishgandi. Qori Niyoz o'z hunarini tashlashga majbur bo'ldi. U xashak, arpa va pichan sota boshladi. Biroq o'g'lini rus tuzya maktabiga joylashga muvaffaq bo'ldi. Bu yerda yosh Tosh Muhammad arifmetika, rus tili, fizika, matematika asoslari, tarix, geografiya va boshqa fanlarni o'rgandi. 1916-yilda ushbu maktabni muvaffaqiyatli tamomlab, tarjimon bo'ldi. Ular Qo'qonga ko'chib o'tishdi. Bu ajib shahar yosh Tosh Muhammadning hayotida katta rol o'ynadi. Olgan bilimlari tufayli dunyo uning oldida keng ochilgan degidi. 1917-yilda 20 yoshli yigit bu yerda mustaqil ravishda yangi turdagi zamonaviy o'zbek maktabini tashkil etadi. Xuddi shu yillarda u o'zi uchun butun hayoti davomida saqlab yurgan muhabbatini, teatrning afsonaviy dunyosini kashf etdi. Yosh aktyorlar, shoir, rejissyor va dramaturg Hamza Hakimzoda Niyoziy bilan tanishdi. Tosh Muhammad Niyozovich Qori Niyoziy atoqli olim, pedagog, jamiyat va davlat arbobi edi. U o'tgan asrning 20-yillari boshida birinchi sovet o'zbek boshlang'ich maktablarini tashkil etdi. Birinchi o'zbek pedagogika texnikumini tashkil etishda ishtirok etdi, keyinchalik o'zi unga rahbarlik qildi. Qo'qon, vi znayete, sizga ma'lumki, Qo'qon Farg'ona vodiysining eng qadimiy shaharlardan biri. Unda ko'plab ziyoli insonlar yashab o'tgan. Shunday ajoyib insonlardan biri Tosh Muhammad Qori Niyoziydir. 20-yillarda Qo'qon shahrida uning ishtirokida 18 maktab va o'qituvchilar uchun kurslar tashkil etildi. 20-yillarda ushbu kurslarda 200 kishi ta'lim oldi. Qo'qonning yangi maktablaridan biri asosida o'qituvchilar uchun kurslar tashkil etish maqsadida viloyat pedagogika texnikumiga tamal toshi qo'yildi. Qo'qon bu makondan ko'plab akademiklar, madaniyat, ilm-fan va davlat arboblari yetishib chiqqanligi bilan dong taratgan edi. Дорога, которая привела сюда этих людей, началась почти полвека назад. Bu odamlarni bu yerga olib kelgan yo'l deyarli yarim asr oldin boshlangan edi. 1924-yilning 26-mayida Qo'qon maktabini, ya'ni O'zbekistondagi birinchi sovet maktabini 13 o'quvchi bitirib chiqdi. Tosh Muhammad Qori Niyoziy birinchi 13 o'quvchining o'qituvchisi edi. Farg'ona gazetasi ular kelajakda 13 mingta bo'lishi orzusi haqida yozgan. Hozirgi paytda O'zbekiston maktablarida 2 million 450 ming o'quvchi ta'lim oladi. Men ona shahrim Qo'qonni juda yaxshi ko'raman. Bu yerda Hamza Umarov, Nabi Rahimov, Lutfxonim Sarimsoqova singari taniqlilar yashab ijod qilishgan. Ammo biz o'quv muassasamiz asoschisi akademik Qori Niyoziy bo'lganligi bilan g'oyat faxrlanamiz. Qo'qon pedagogika kolleji. Bu yerda hamma narsa Tosh Muhammad Qori Niyoziy nomi bilan bog'liq. Qori Niyoziy O'zbek Sovet adabiyotining matematiki. Hurmat, assalomu alaykum.
kolejda salkan 20 yil rahbar etgan Salomat. Bugungi kunda kolejning sobiq direktori Salomatxon Abdullayeva ushbu maktabning asoschisiga bag'ishlangan dars mashg'ulotlarini olib boryapti. Tashkil etilsin va Qorin Yozib domla shuni direktor qilib tayinlansin degan. Bu yerda bo'lajak o'qituvchilar tayyorlanadi. Talabalar umumta'lim fanlardan tashqari nafaqat o'zlarining bo'lajak kasbida, balki hayotda ham az qotadigan kasblarni o'zlashtirishyapti. Xorijiy tillarni chuqur o'rganishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shu jumladan informatika va dasturlash asoslariga ham. Men Qo'qon pedagogika kolleji direktori bo'lib ishlayman. Lekin bungacha ushbu dargohda 25 yil ishlaganman. O'quvchilarimiz va jamoamiz kollejimiz asoschisi akademik Qorin Niyoziy bo'lganligidan juda faxrlanishadi. O'zbekistonda ilm-fan haqida gapirganda, albatta birinchi navbatda ota-bobolarimizni esga olishimiz kerak. Bo'sh joyda hech nima ro'y bermaydi. Kelinglar, algebra va informatika fani asoschilari Al-Xorazmiy, Beruniy, Ulug'bek, Ibn Sino, Al-Farg'oniy kabi ulug' ajdodlarimizni esga olamiz. Ular buyuk insonlar bo'lishgan. 20-asr zamonaviy ilmiy maktablar paydo bo'lishi davri. O'zbekistonda ilm-fanni rivojlantirishning birinchi kashshof ham akademik Qori Niyoziy va uning o'qituvchisi Vsevolod Ivanovich Romanovskiydir. Qori Niyoziy milliy kadrlar ichida birinchi professor, Fanlar akademiyasining birinchi prezidenti, birinchi mehnat qahramoni bo'ldi. Keyin esa uning o'quvchilari bo'lajak akademiklar Toshmuhammad Aliyevich Sarimsoqov, Solih Hasanovich Sirojiddinov O'zbekistonning ilm fanini dunyoda yetakchi o'rinlarga olib chiqishdi. Biz Qori Niyoziy haqida so'z yuritayapmiz. U o'ziga xos ensiklopedik bilimga ega shaxs. Ko'plab kishilar turli kasblarni egallab hayot kechira olmasliklarini oldin ham gapirib o'tganman. Qori Niyoziy matematik. Xo'sh, u faqat matematika bilan shug'ullandimi? Yo'q, u faqat matematika bilan cheklanib qolmadi. U san'at va teatr bilan ham shug'ullandi. Chunki teatrsiz yashash mumkin emas. Teatrsiz insoniyat madaniyati mavjud emas. Nomi ilm-fanning faqatgina bitta sohasi rivojlanishi bilan bog'liq bo'lgan olimlar bor. O'z bilimlari bilan butun boshli ilm-fan sohasi rivojlanishiga ta'sir ko'rsatgan olimlar bor. Akademik Qori Niyoziy alohida toifadagi olim edi. U fan sohasidagi ulug' simo. Uning ta'sir doirasi juda keng bo'lgan. U nafaqat matematikani rivojlantirishdi, balki uning tarixida ham, sharqshunoslik va astronomiyada ham katta rol o'ynagan. Xalqimizning ma'rifati, madaniyati va ma'naviyatida uning roli buyukdir. Bu nafaqat bizning xalqimizga, balki butun O'rta Osiyoning xalqlariga taalluqli. Turkman, qozoq, qirg'iz va boshqa millat vakillari uning darsliklari bo'yicha tahsil olishgan. Muhammad Qori Niyoziy o'zbek filologiyasining sarchashmasi edi. U birinchi o'zbekcha lug'atlarni yaratishda ishtirok etdi. Oldiniga lotin alifbosi asosida, keyin esa kirill imlosidagi alifboni qayta ishladi. Bu ishlarda olimning hissasi chinakamiga g'oyat katta. Masalan, Vladimir Dal yoki Sergey Ojigov kabilarning kuchi bilan qiyoslash mumkin.
O'sha davrlarni eslab, Qori Niyozining o'zi so'z va iboralarni shunchaki to'plamaganini, balki qiyoslash orqali mutlaqo yangi tushunchalarni yaratganini aytgan edi. Uning yaratganlaridan hozirda sho'rolar o'lkasining barcha nuqtalaridagi ko'plab turkiy tilli xalqlar foydalanishadi. Toshkentning Qoq markazidagi bu hovlida Qori Niyoziy 41 yil yashagan. Hozirda bu yerda Akademik Qori Niyozov merosi ilmiy-metodik markazi joylashgan. Akademik Qori Niyoziy vafotidan keyin uning xotirasini abadiylashtirish uchun Toshkentdagi u yashagan uyda xotira uy muzeyi tashkil etishga qaror qildik. Afsuski, bu ish ko'pga cho'zildi. Faqat 2000-yildagina biz O'zbekistonning ilmiy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda bunday markazni yaratishga muvaffaq bo'ldik. G'oya oilamizda tug'ildi. Otam bu uyning egasi edi. Biz Fanlar Akademiyasi Matematika Institutiga, Irrigatsiya Institutiga, O'zbekiston Milliy Universitetiga, Qori Niyoziy nomidagi pedagogika kollejiga murojaat qildik. Bu fikrimizni hamma qo'llab-quvvatlaganini ham aytib o'tishimiz kerak. 2007-yilda bizga oson bo'lmagan davrlarda maqsadi O'zbekiston matematiklariga yordam berish bo'lgan markaz ochildi. O'quvchilari uning yoniga maslahatlashish, dardlashish, uni o'z otasidek ko'rib, undan nimanidir so'rash uchun kelishardi. Bu uyning mehmonlari Shreder, Ubay Orifov, Obid Sodiqov kabi mashhur kishilar edi. Bu mehmon do'st, dasturxoni hamisha ochiq uyda taniqli san'atkorlar, yozuvchilar, musiqachilar, rassomlar va shoirlar to'planishardi. Bu yosh avlodni kashf etish uchun ajoyib damlar edi. Ular dadillik bilan yangi notanish kasblarni o'zlashtirishga kirishardi. Ularning iste'dodi, irodasi, g'ayrati bilan mamlakatimizda yangicha ilm-fan, tibbiyot, teatr, kino, tasviriy san'at, xoreografiya sohasi vujudga keldi. Bu uyning egasi o'zbek ziyolilari oqsoqoli deb atalishga haqli edi. Toshmuhammad Niyozovich o'z hayotining katta qismini Toshkentda yashadi. Ammo uning taqdirida Samarqand asosiy rolni o'ynadi. Rim tengdoshi, qadim sharq bog'i erami, mamlakatning oy kabi go'zalligi, Go'ri Amir maqbarasi. Qadim shaharning me'moriy durdonalaridan biri. Buyuk sohibqiron va bunyodkor Amir Temurning ijod mahsuli. Go'ri Amir uning suyukli nabirasi Muhammad Sultonga atalgan edi. U Temurning o'zi, o'g'illari va nabiralari maqbarasiga aylandi. ...1941-yilda hukumat qaroriga ko'ra Amir Temur va Temuriylar qabrlarini ochish uchun ilmiy ekspeditsiya tashkil etildi. Uning tarkibiga ko'zga ko'ringan nufuzli olimlar, antropolog va haykaltarosh Gerasimov, professor Ashanin, sharqshunos Semyonov, yozuvchi Ayniylar kiritildi. Ekspeditsiyaga Qori Niyoziy rahbarlik qildi. Ishlar tezda olg'a siljidi deya esga oladi rejissyor va kinotasvirchi Malik Qayumovich Qayumov. Men choy ichgani borgandim. Choyxonada 3-ta keksa kishi o'tirardi. Ular Temurning qabrini hali ochishmadimi deb so'rashdi. Men esa yo'q. Endi ochishadi dedim. Tegmanglar, bo'lmasa urush boshlanadi deyishdi ular menga. Qori Niyoziyning qulog'iga bu haqda sekingina shipshib qo'yishga bordim.
Qorniyozi Simyonov va Ayni Domlani chaqirdi. Ular kelishdi, o'ylab qoldilar. Ayni Domla qizishib gap boshladi. Bu eski kitoblardan olingan gap emasligini, balki zamonaviy kitoblarda shunday yozilganini uqtirdi. Keksalar xafa bo'lishdi. Bir ikkita samimiy so'zlarni aytib chiqib ketishdi. Bu nima edi? Keksalarning vahimali bashorati tasdiqimi? Yoki hayratlanarli tarixiy tasodifmi? Ammo 1941-yilning 22-iyunida Temurning qabri ustidan qabr toshi ko'tarilganida insoniyat tarixidagi eng qonli, eng qo'rqinchli urush boshlandi. Bomben auf Flugplätze, Bahnanlagen und vormarschierende russische Truppen. Moskva. Заявление советского правительства. Urushning olovli nafasi har bir xonadonga bostirib kirdi. U Qorniyozi xonadoni tomonni ham chetlab o'tmadi. Akademik SSSR Fanlar Akademiyasining O'zbekiston bo'limi raisi yakkayu yagona o'g'li Shavkatga qalqon bo'la olmasmidi? Bo'la olardi albatta. Lekin bu navqiron yigit unday tarbiya olmagandi. Uning o'zi frontga jo'natishlarni so'rab harbiy komissariatga murojaat qildi. Shavkat Qorniyozi matematikani yaxshi bilardi. Shu sabab uni artilleriya bilim yurtiga yo'llashdi. Mana Shavkatning frontga jo'natilishdan oldin olingan surati. Ochiq, sokin, navqiron chehra. Bu suratni eslab qoling. Men g'arbga ketyapman. Men seni quyoshim deb atayman. Xo'ngirab yig'laganing nimasi? Ba misli quyosh kabi. Tong saharda yana sharqqa qaytaman. Faqat yurak behudagi bezovta. Xavotirlanma. Tong otishiga uzoq qolmadi. Quyosh sharqqa qaytish uchun g'arbga botadi. 1943-yilda jang ayni avjiga chiqqan paytda O'zbekistonda Fanlar Akademiyasi tashkil etildi. Toshmuhammad Niyozovich Qorniyozi uning birinchi prezidenti etib saylandi. Ushbu og'ir kunlarda u nimalarni o'ylardi? Shubhasiz fikru xayoli suyukli o'g'li Shavkat haqida, qizi Dinara, rafiqasi Oyisha xonim deydi. Ammo mamlakatning umumiy taqdiri uning kelajagidan ko'proq tashvishlanardi. G'alaba. U juda qimmatga tushdi. O'g'li Shavkat uyga qaytdi, tirik va sog'omon. Bu ikki fotosuratni qiyoslang. Shunda u urush olovida nimalarni boshdan kechirishiga to'g'ri kelganini tushunasiz. Shavkat Toshmuhammadovich nega keyinchalik professional harbiy raketa texnikasi konstruktoriga aylanganini ham. Moskvadagi mashhur g'alaba paradidan so'ng SSSR Fanlar Akademiyasining yubiley sessiyasi hamda 2 haftalik ilmiy anjumani tashkil etilishida chuqur ma'no bor. SSR Ittifoqi Katta teatridagi tantanali yig'ilishda bu zalda sovet ilm fani va ziyolilarning eng zabardast yaxshi vakillari to'planishdi. Akademik Qorniyozi uning ishtirokchilaridan biri bo'ldi. Prezidiumda akademik davlat va jamiyat arboblari, mamlakatimiz olimlari o'z tadqiqotlari bilan jahon ilm fani va jamiyat rivojiga beqiyos hissa qo'shdi. Sovet olimlari mahalliy va jahon ilm fanining eng yaxshi an'analarini rivojlantirishyapti. Sovet ittifoqi xalqlari xo'jalik va madaniyatni taraqqiy ettirishda ularning yutuqlaridan foydalanishyapti. Uchrashish uchun O'zbekiston Fanlar Akademiyasining prezidenti O'rtoq Qorniyozi
Samarkand'a geldi. Bu Özbekistan alımları aldı türgen muhum vazifeler doğrusu sözler. Akademik Qori Niyoziy qator yuqori lavozimlarda ishlagan. Bir necha bor oliy kengash deputatligiga saylangan. Mana 1946-yil xronikasi kadrlari. Qori Niyoziy tunlari ishlashni yaxshi ko'rardi. Shovqin va kunduzgi behalovatlik tugaganida u ko'p o'qir va yozardi. Axir chuqur bilimlar chuqur shubha gumonlarni keltirib chiqaradi deyishadi. U tun sukunatida nimalarni o'ylardi? Nimalarni xotirlardi? Sabot bilan ishlashda davom etdi. Institutda dars berar, ilmiy tadqiqotlar bilan shug'ullanar, jamoatchilik ishlarini yuritardi. Shuningdek, teatrga qiziqar, Fan va turmush jurnali tahririyatiga rahbarlik qilardi. Ko'plab anjumanlarda mamlakatimiz sha'nini himoya qildi. Dunyoning o'nlab mamlakatlarida o'tkazilgan ilmiy simpozyumlarda ishtirok etdi. O'zbekiston tarixiy obidalari va madaniyatini himoya qilish jamiyatiga rahbarlik qildi. Qadimiy yodgorliklar o'zbek xalqining yorqin o'ziga xos madaniyatidan guvohlik beradi. Toshkent. Bu yerda O'zbekiston SSR Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi professor Qori Niyoziy yashab mehnat qilgan. Ulug'bekning astronomiya maktabi ilmiy ishi uchun olimga Stalin mukofoti berilgan. Bu ko'p yillik sermashaqqat mehnatning natijasi bo'lgan ulkan ishdir. Bu kitobni yozish uchun muallif Ulug'bekning Ziji Jadidi Qoragoni asarini Arab imlosida yozilgan boshqa qo'l yozmalarini o'qib o'rganishi, g'arb ilm-fan tarixi tadqiqotchilari ishlari bilan tanishib chiqishi kerak edi. Qori Niyoziy rahbarligida O'zbekistonning ilm-fani yuqori darajada tartibga keldi. Bu odam katta olim, tariximiz, madaniyatimizni yaxshi biladigan taniqli matematik, astronom, arxeolog hamdir. Mirzo Ulug'bekning asarlarini o'qib chiqib ko'p narsani tushunmadim. Biroq Qori Niyoziyning Ulug'bekning astronomiya maktabi kitobini o'qir ekanman, men uchun ko'p narsalar oydinlashdi. Qori Niyoziy uning mazmunini va ulug'vorligini tushuntirib berishni uddalay olgan. Professor Qori Niyoziy ознакомил пионеров Самаркандской школы с историческими местами, где жил и работал Ulug'bek. Dan ham ko'proq menga uning to'la unum bilan ishlash, vaqtni qadrlash, mantiqli fikrlash va haqiqat uchun kurashish degan hayotdagi maslagi yaxshi ta'sir qildi. Uning yonida bu kabi o'qimishli odamning yonida undan kam bo'lmagan, porloq,
otashin bir ayol Oyshaxon opa bor edi. U respublikamizdagi birinchi ayol pedagoglardan biri edi. Nihoyatda o'qimishli ayol bo'lib, chet tillarini ham bilardi. Adabiyot, tasviriy san'atni yaxshi tushunardi. U akademikka shunchaki rafiqa emas, balki uning hayotdagi fikrdoshi ham edi. Men uning o'g'li Shavkat Toshmuhammedovich va nabirasi Shavkat Shavkatovich bilan tanishganimda shunday xulosaga keldimki, baribir bularda qori niyoziyga xos intellekt geni mavjud. Qori niyoziyning qizi Dinaraxon men bilan bir fakultetda, bitta kursda bir guruhda o'qigan. Bir vaqtning o'zida konservatoriyada ham o'qirdi. G'afur G'ulom u haqda ajoyib she'r bitgan. 1945-yilda urush tugaganida musiqa festivali o'tkazildi. Sovet delegatsiyasi tarkibida Dinara Qori Niyoziy ham bor edi. Aynan bu avlodda tabiat bir dam tinim olmagan. Na bolalarda, na nabiralarda, na evaralarda. U jonli tabiatni sevardi. O'z xonadonini, bolalarini, nabiralarini yaxshi ko'rardi. G'oyatda bandligiga, ishi qizg'inligiga qaramay, Toshmuhammad Niyozovich ularga imkon qadar ko'proq e'tibor va mehr ko'rsatishga harakat qilardi. U ko'p vaqtini men bilan o'tkazar, ertaklar aytar, kitoblar o'qib berardi. Uning qistovi bilan men Ayn Rand, Jul Verne'ning barcha sarguzasht asarlarini qayta boshdan o'qib chiqdim. Bobom biz kichik bolalarni men va xolavachalarimni kabob tayyorlashga qanday o'rgatganini hali ham eslayman. Kabob juda mazali bo'lardi. Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyoziy har tomonlama bilimdon kishi edi. Uning barcha mehnatlari bilimning hamma sohalarini o'z ichiga qamrab olgan. Uni Ulug'bek bilan qiyoslash mumkin. Axir nafaqat astronom, balki O'zbekiston va O'rta Osiyo tarixi fanlari bilimdoni ham edi. Xalqimiz madaniyatiga taalluqli barcha narsalar bu kitobda o'z aksini topgan. Men qadim tarixni nazarda tutyapman. Mana bu kitob esa bu O'zbekistonning bugungi madaniyati, bugungi 20-21 asr madaniyati. Bu yerda ilm-fan, madaniyat, san'at, badiiy adabiyot, kino san'ati va xoreografiya hammasi o'z aksini topgan. Bir kishi uchun bularning hammasini o'zlashtirish, yana xalqqa ham taqdim etish oson emasdi. Faqatgina har tomonlama bilimli olimgina buni qila olardi. Bu kitobda Qori Niyoziy hammasini yaxlit tarzda yoritgan. Bu uning mehnatsevarligidan, o'z xalqini sevishi, ilm-fan, madaniyatga bo'lgan muhabbatidan darak beradi. U qanchalar buyuk bo'lishidan qat'iy nazar, hech qachon o'zining buyukligiga urg'u bermagan. Hamisha odmi va sipo inson bo'lgan. O'zining kundaligida vatan, sen qanchalar ulug'vor va go'zalsan. Sen mening faxrim, ko'z nurim, ilhom va ijod manbayim, kuch va quvvat, orzu va umidimsan deb yozgan. O'zbekiston Qori Niyoziy darajasidagi odamlar bilan faxrlanishga haqli. Qori Niyoziy bo'z yerlarni ochdi. Bularning hammasini ochish kerak edi. U buni amalga oshirmay tura olmasdi. Chunki o't o'lan, qamishlar oyoq ostiga chirmashardi. Tarix, san'at,
matematika, kimyo, fizika, hammasini ko'tarish kerak edi. Toshkent tasodif tufayli ilm-fan markaziga aylanib qolmadi. Bu ham Qori Niyoziyning xizmati. Bu ildizlar qayerda unganini esga olib o'tish darkor. Toshkentning bu ko'chasiga akademik Qori Niyoziyning nomi berilgan. Irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti. Toshmuhammad Niyozovich institutda unga asos solingan kundan boshlab, ya'ni 1934-yildan buyog'iga doimiy ravishda ishlardi. U 1970-yilgacha oliy matematika kafedrasiga rahbarlik qildi. Vafotidan oldin Qori Niyoziy do'stiga "Men o'limdan qo'rqmayman. Men boshlab qo'yganlarimni yakunlamasdan ketishdan qo'rqaman" degan ekan. U o'zining hali nashr qilinmagan kitobi ustida ishlayotgan paytida hayotdan ko'z yumdi. Akademik Qori Niyoziyning haqiqiy qadr-qimmatini men ancha keyin, afsuski, uning vafotidan so'nggina tushundim. Men uning ijodiy merosini sinchiklab tekshirib ko'rganimda, arxivlarini ham o'rganib chiqdim. Ortga nazar tashlab, u qoyatosh kabi inson bo'lganligini tushundim. Dar haqiqat aytilganidek, yuzni ko'rmoq qiyin. Boqib yaqindan, har narsa yiroqdan ko'rinar ayon. Toshmuhammad Niyozovich butun boshli bir davrni qamrab olgan to'la qonli, mazmunan boy, samarali hayot kechirdi. Bu davrni yashar ekan, u yaxshi inson edi degan ta'rifga to'la haqli. O'z xalqinga, vataningga xizmat qilishdan ham oliyroq maqsad yo'q degan edi Toshmuhammad Niyozovich Qori Niyoziy.